Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol, bir insan namaz okup, sakal koyup, adamlarda yaşlılıkı buyurup, yamanlıydan kaytarsa, adamlar onu Vahhabi dinamlaydı, dediler. Şu cümleden, Abdüval Karakana ham Vahhabi bugün, adamlar o tersiki ikva soğuyen, pitne soğuyen, digin geplerde klişeydi. Savol hulasası şu, yine Vahhabiler kim, savol buyurdular, görüyor ki yani, ve Abdüval Karaka hakkında sorabdiler. Vahhabi digen aslında Muhammed ibn Abdülvahhab digen Saudi'de utken bir alim insanga nisbet birilgen kişiler. Muhammed ibn Abdülvahhab kim bugün dese o kişi Ahl-i Sünnet ve Cemaat'deki tavhid ilmide yukolgen noktalarını yengele birip gitken alim buladı. Muhammed ibn Abdülvahhab nima uchun insonlarga yomon ko'rinib qolgan? Nima uchun ya'ni vahobiylar deb ular insonlarga yomon ko'rib qolishgan? Chunki Muhammad ibn Abdul Vahhab zamonidan oldin hattoki Saudi Arabistoni yerlarida ham nihoyatda bid'at, xurofatlar, shirk narsalar tarqalgan bo'lgan. Odamlar qabrlarga sajda qilgan, qabrlardagi insonlardan madad so'ragan, avliyolardan madad so'ragan, pirlardan madad so'ragan, mana shu narsa ham hattoki Saudi Arabistonda ham tarqalgan bo'lgan. Alloh taoloning va'dasi borki, ummat ichida dinini yangilab berib turadigan insonlarni jo'natadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, innalloha yab'asu ala ra'si kulli 100 sana man yujaddidu lin-nas amra dinihim. Alloh taolo har asr boshida har 100 yilda bir insonlarga dinlarini yangilab beradigan insonni jo'natadi. Payg'ambar qilib emas. Mana shu dinni insonlar ko'plari tushunmay qolgan joylarini tushuntirib beradigan bir olim insonni jo'natadi. Ana bunaqa insonlarda shariatda mujaddidlar deyiladi. Ya'ni dinni yangilab beruvchilar deyiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin risolat tugadi. Shundan keyin insonlar qachon zalolatga ketsa, Alloh taolo olimlar orqali mana shu dinni to'g'rilab turadi. Boshqa bir hadisda Rasululloh aytganlaridek, inna bani Isroil kanat tasusuhumul anbiya. Bani Isroilni anbiyolar boshqarardi. Har qachon bir payg'ambar halok bo'lsa, o'rniga bir boshqa payg'ambar keladi deganlar. Bani Isroilda shunaqa edi, ammo bizning ummatda bo'lsa unaqa bo'lmaydi. Biz ummati Rasululloh Muhammad alayhisalom payg'ambarlarning eng oxirgisi va har qachon bir olim o'lsa, undan keyin Alloh taolo bir olim jo'natadi. Toki insonlar qiyomatda kelib bizga dinini beradigan, dinini yetkazadigan odam yo'q edi, odam qolmagandi deb hujjat qilmasligi uchun. Alloh taolo insonlar oldida hujjatni qoyim qilib qo'ygan. Mana shu uchun Muhammad ibn Abdul Vahhab ham mana shu zamonda Alloh tomonidan bir ilm berilgan kishi edilar. U kishi Saudiya hukumatidagi hokimlar, amirlar bilan ittifoq tuzgan holatda shirkni yo'qotishga qaror qilganlar. Hukumatga boshqaruvni olib berganlar. Saudiya yerlarini boshqaruvni hukumatga topshirganlarda bizga da'vat qilishimizga qo'yib ber deganlar. Natijada mana shu hukumatning kuchi bilan, Allohning fazli bilan avvalo, keyin mana shu hukumatning kuchi bilan bu shirk bid'atlarga qattiq kurashilgan. Shirk bid'atlar yo'qotilgan. Odamlar sig'inadigan maqbaralarni buzib tashalgan. Bu o'z navbatida mana bu sufiylar, shunga o'xshagan toifalarga qattiq ta'sir qilgan. Va Muhammad ibn Abdul Vahhabni din dushmani deb ayblashgan, u kishini hattoki sotqinlikda ayblashgan. Davlatga ish qiladi degan nomlar bilan ayblashgan, asli yahudiy bo'lgan degan nomlar bilan ayblashgan, har xil tuhmatlarni qo'yishgan. Chunki ularda mana shunaqangi bid'at xurofatiga qarshi chiqqandan keyin odam ma'lumotga qolishligi tayin. Shuning uchun Alloh taolo Asr surasida asrga qasam, "Val asr innal insana lafi khusr." Asrga qasamki inson zoti ziyonda, illo iymon keltirgan, solih amal qilgan, haqqa chaqirgan va sabrga chaqirgan degan. Ya'ni inson haqqa chaqirgandan keyin iloji yo'q, ta'nalar keladi, sabrga ham chaqirish kerak. Shuning uchun Muhammad ibn Abdulloh ham xuddi shunaqangi ta'nalar kelgan.
O kişi lekin Allah'ın fazlı bilen bana şu Saudi yerlerde şu tavhid ilmini tarqatishga muvaffaq bo'lganlar. Shirk bid'atlarni qubarib tashlashlikka muvaffaq bo'lganlar. Bu kishining keyin bu yo'llari dunyoda ko'p joylarga tarqalgan. Aslida bu kishi yangilikni bir paydo qilmagan, yangi bir mazhab chiqarmagan masalan, u kishi bir mazhab boshi emas. Yoki yangicha bir e'tiqod chiqarmagan, qilgan ishlari Qur'on sunnatda kelgan, odamlarda ko'pchiligiga maxfi bo'lgan oyat, hadislarni sharhlab, shularni to'dalab bir kitob qilib yozib berib ketgan xolos. Va mana shu yuqorida aytgan sufiylar jamoati esa ular ham o'z navbatida ishidan to'xtamagan. Dunyoning qaysi chegarasida bir shunaqangi o'zlarining atbolari bo'lsa, o'zlariga ergashuvchilar o'sha insonlarni mana shu Muhammad ibn Abdul Vahobdan ogohlantirib kelgan. Va bu kishining yo'llaridan ogohlantirib kelishgan. Bular vahobiylar, bular terroristlar deb. Nima uchun terroristlar degan nomni olgan ular? Yuqorida aytilganimizdek, ular maqbaralarni shunaqa joylarda buzib tashlagan. Allohga shirk qilyapsizlar bu yerda sizlar. Allohga ibodat qilmayapsizlar, bid'at qilyapsizlar deb shunaqangi joylarni buzib tashlashgandan keyin bular ana shunaqa buzg'unchilar bular, terroristlar bular degan nomni ularga nisbatini berishib, odamlarni qo'rqitib kelishgan. Mana shundan shu yomon otliqqa aylanib qolgan ular. Aslida vahobiylik degan bir toifa yo'q aslida. Yoki bir firqa emas bu. Ahli sunna va jamoani yo'qolgan bir e'tiqodini tiklovchi o'sha insonlar bo'lgan xolos Muhammad ibn Vahob. Endi kimdir aytsa-ki, insonlar o'rtasida shunaqa ig'vo chiqarish kerakmi, tavhidni tiklayman deb desa, mana bu payg'ambarlar jo'natishdagi Allohning hikmatini tushunmaydigan odamning gapi bo'ladi. Chunki har qachon jahiliyat zamoni bo'lsa, o'sha jahiliyat zamonida payg'ambar kelsa, payg'ambar zamonidagi hamma jahillar xuddi shu gapni aytardi. Sen kelib hammani o'rtasiga ig'vo solding deyishardi. Solih alayhissalom qavmiga kelgan paytda qalu ya solih qad kuntum marjuman fina qabla hada. Atanhana makan ya'budu abauna an na'budu makan ya'budu abauna. Solih alayhissalomga aytishgan, ey solih, oldin bizni ichimizda bir umid hissa bo'laydigan odam eding, yaxshi odam eding, nima bo'ldi senga deyishgan. Payg'ambarman deb olding. Endi kelib bizni shuncha vaqtdan beri ota bobolarimiz sig'inib yurgan narsalarga sig'inishdan qaytarasanmi degan. Nima degan gap bu degan. Mana bu dalolat qilyaptiki, payg'ambarlarga ham xuddi shu tana toshi otilgan, ota bobom qilganini nimaga meni qilishdan qaytarasan degan. Yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam risolatni olib kelib, da'vat qilib, bir oiladan bir farzand musulmon bo'lgan, ota kofir. Farzand bilan ota o'rtasi ajralgan, o'rtasiga nizo tushgan. Gohida esa ota musulmon bo'lgan, farzand kofir. Farzand bilan ota o'rtasiga nizo tushgan. Gohida xotin musulmon bo'lgan, er kofir. Xotin eridan ajralgan. Gohida er musulmon bo'lgan, xotin kofir va hokazo. Hamma oilada mana shunaqangi parokandalik bo'lgan. Mana shuni mushriklar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham ta'na qilishgan. Farroqta baynal abi val Sen kelding, ota bilan bolani o'rtasini ajratding. Ota bilan farzandni, ona bilan farzandni o'rtasini, aka bilan ukani o'rtasini ajratding. Shuncha fitnaga sen sabab bo'lding degan. Lekin aslida aql ko'zi bilan qarasak, fitnaga aslida kim sabab bo'ldi? Haqdan uzoqlashgan odammi yoki haqqa chaqirgan odammi? Biz insonlardan nima istayapmiz? Ota bilan bolani o'rtasini ajratishdi emas, haq dinga qayt deyapmiz. Agar shu haq dinga qaytsa, ota bilan bola shu dinda birlashsa, bizga buni nima yomon joyi bor? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham hech qachon kelib ota bilan bolani o'rtasini ajratishga harakat qilmaganlar, haq dinga chaqirganlar. Haq dinga kirilgandan keyin iloji yo'q, botil bilan haq xuddiki bu suv bilan olovdek narsa bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Tabiiyki o'rtada nizo chiqadi. Shunda bir haqni olib kelgan odamga sen sababchisan deyilmaydi. Ana botilni ko'tarib yurgan odamga aytilar, sen yig'ishtir botilingni. Sen sababchisan deyilmaydi unga. Agar haqni olib kelgan hamma insonga biz odamlarni o'tasini ajratyapsan, yig'ishtirib yurishingni desak, bu bilan payg'ambarlarga ham tuhmat qilgan bo'lamiz. Kelib odamlar o'tasini ajratding, yig'ishtir shu ishingni degan bo'lib qoladi. Payg'ambarlar ham shunda xato qildi degan bo'lib qoladi. Har qachon bir odam kelsa, undagi bir haqni rad qilib yuraversak, odamlar o'rtasida shu chiqmasin fitna, odamlar o'rtasida nizo chiqmasin deb. Unda bizni dinimiz
hiç kança zamanga bormasdan yo'qolib ketadi. Odamlarda havoi nafsiga qarab mana bu yahudlarda nasroniy diniga o'xshab o'zgarib ketadi. Shuning uchun ham Imom Molik aytganlarki, "Akullama ja'ana rajulun ajdal min rajulin tarakna dinana lijidali." Har qachon bizga bir tili burro odam kelib olib, boshqasidan ko'ra ustunlik qilaversa, uning ustunligi uchun dinimizni tark qilib ketaveramizmi degan. Ya'ni shunaqangi fitna ekan, u ekan, bu ekan deb bu haqda gapirma deb dinimizni tark qilib ketaveramizmi degan. Unda insonlar dinidan bizdagi hozirgi holat mana shuni ko'rsatadi. O'sha insonlarni qarang mana. Mana Abdulloh Qorakani aytibdilar. Abdulloh Qorakani ash yo'qotish payida bo'lganlar, Vahobiy edi, boshqa edi deb yoki nafaqat u kishini boshqa ulamolarda ham yo'qotish payida bo'lib, boshqa bir tuhmatlar bilan yo'qotgan insonlar. Keyin o'zlaricha biz diniy bir birlikka ega bo'ldik degan insonlar nimaga erishdi mana? Hozirgi holatiga qarang, O'zbekistonnimi yoki shu biz tomonidagi o'lkalarni. Nimaga erishdi? Qanaqangi dinga erishdi? Haqda olib kelgan insonlarga odamlar o'rtasida ig'vo qilding deb qanaqangi dinni odamlar o'rtasida qoyim qila olishdi? Qani bizga ko'rsatib berishsin? Boshda hijob bor ayolni ko'chada uchratish qiyin. Yuzida bir soqol bor erkakni ko'chada uchratish qiyin. Men faqat bu yerda insonlar tashqi ko'rinishini gapirmayapman, bu dinni shiorlari bu. Shunga qarab bir insonning musulmon yoki kofirligi o'lchanadi. Masjidlarda yosh bolalarni topish qiyin. Go'yoki masjidlar qariyalar uyi, faqat qariyalar namoz o'qiydi bu yerda. Ochiqchasiga yosh bolalar masjidga borishlikdan qaytarilmayapti. Agar shu zamonda agar Alloh ko'rsatmasin yana bir 10 yil, 20 yil o'tsa, hadimiq bu qariyalarda ham kelib bo'lsa masjidga qo'ymay qo'yadi. Ana bu oqibati haq kelganda haqni olmasdan odamlarning havo nafsiga qarab ergashib mana shu bizning dinimiz do'stlik. Shu hozirgi holatni ko'rib ulg'ayotgan yoshlar oradan bir 20 yil, 30 yil o'tsa bor dinni mana shu deb biladi. Keyin ularga haqiqatni olib kelgan odam go'yoki yo'q narsani olib kelgandek tuyulaveradi. Oradan bir 20 yil o'tgandan keyin mana shu katta bo'lgan, shu muhitda katta bo'lgan bir bolani oldiga borib, bir ayol hijoblik ayol tursa, ana uni ham terrorist deb nomlaydi. Ha, nomlayapti ham. Chunki u tarbiya topgan yurtida din unaqangi hijoblik din emas. Yoki ozgina soqol bor odam uning nazarida terrorist vahobiy bo'ladi. Bo'lgan qissa mana shu bir qisqacha. Vahobiylik aslida insonlar o'ylagandek bir buzg'unchilik narsa emas. Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahulloh odamlarga bir haq dinni tarqatishlik uchun tavhid ilmida xizmat qilib o'tgan inson. O'zimizdagi Abdulloh Qoraka ham xuddiki mana shu Muhammad ibn Abdul Vahhab Saudiya yerlarida tavhidni tarqatganidek bu kishi ham shu o'zimizning yurtlarda tavhidni tarqatishlikka harakat qilgan odam xolos. Bu kishi hech bir vahobiylik buzg'unchilik qilib bir joyda portlatgan odam emas yoki odamlar o'rtasiga bir ig'vo solish uchun kelgan odam emas. Haq har qanday haq ahlining o'zi ishi shu bo'ladi. Odamlar iymon keltirsin. Biz ularga biror adovatimiz bormi masalan? Balki Alloh taolo aytib qo'ygan oyatda "Ma yaf'alullohu bi'azabikum in shakartum va amantum." Agar Allohga shukr qilib, iymon keltirib, yaxshi odam bo'lib yursanglar, Alloh sizlarni azoblab nima qiladi degan. Endi Alloh aytib o'tirganda azoblab nima qiladi deb hech qachon bir haqqi sohibi bo'lgan odam insonlarni azoblash uchun kelmaydi. Insonlarga shu haqiqatni yetkazish uchun, odamlarni yaxshilikka buyurish uchun, yomonlikdan qaytarish uchun keladi. Payg'ambarlarning ham hammasining yo'li mana shu bo'lgan. Alloh a'lam.